Assalomu alaykum, Baxtiyor Uskaning ashaddiy obunachilari, hurmatli aka ukalar. Xudo xohlasa, bugungi sanamiz 28 noyabr, hafta kuniga juma, Saidul ayyom. Hammalaringga xayrli barakatli bo'lsin. Xudo xohlasa, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soybo'yi mahallasida video qilyapmiz. Qiziqqanlar ekran nomer aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, bo'ylari 1.5, 1.1 atrofida buqalarimiz, xudo xohlasa, ukalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Narxini ovoziga kelsak, 22 million, 21 million narx aytyapmiz, kamlari bor. Оптом iga 20 million, 20 millionga berib yuboraman deyaptilar ukalar. Mana akalar. Hammasi 100%lik. Xudo xohlasa, ukalar, yeb ichishlar baho berib ko'rasizlar. Videolarga yoqadigan bo'lsa, layk bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin, hurmatli ukalar. Qiziqqanlar ekranga nomerlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, dastlabki xizmatlarimiz bor. Mana ukalar, baho berib ko'rasizlar. Bo'ylari 1.5, 1.1 atrofida. Xudo xohlasa, buqalarimiz ham xudo xohlasa 35 milliondan 38 milliongacha, bo'ylari 1.30, 35 atrofida, xudo xohlasa. Narx-navosini aytib o'taman, 35 milliondan 38 milliongacha. Mana shu yerda. Xudo xohlasa ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa akalar. Mana bunaqa buqalarimiz serob hali. Yo'llarimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ekran nomeri aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, dastlabki xizmatlarimiz bor. Keyingi qo'ramizga o'tamiz, xudo xohlasa, keyingi qo'ramizda 33 milliondan 35 milliongacha narx-navolar, xudo xohlasa akalar. Bo'ylari 1.15, 1.20 atrofida. Keyingi zarur bo'lsa, ekran nomeri aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa 10 ta 15 ta olgan odamga bonus qilib beraman. Qanaqa bonus desam, ikki bosh qo'chqorlardan qo'shib beraman deyaptilar. Qo'chqorlardan ko'rsatib o'taman sizlarga akalar. Mana hozir ikki bosh qo'chqorlarni ko'rsatib o'taman deyaptilar. Berib yuboraman deyaptilar. Hozir mana qo'chqorlarni ko'rsatib o'taman. Ukalar, qo'chqorlarimiz, ana shu qo'chqorlardan 10 ta 15 ta buqa olganlarga qo'shib beriladi. Ikki bosh qo'chqorlardan qo'shib beriladi. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Xudo xohlasa, bu tomonlarda ham bor akalar. Bunda bu buqalarimiz narx-navolar xudo xohlasa 30 million atrofida. Mana akalar, qiziqqanlar ekran nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa dastlabkilarimiz bor. Manzilimizni qaytarib o'taman. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soybo'yi mahallasida turibdi shu buqalarimiz. Mana akalar. Xudo xohlasa mana akalar ko'raverasizlar, baho beraverasizlar. Albatta videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, kanalimiz rivoji uchun bittadan layk bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hurmatli aka ukalar, bizni kanalimizga obuna bo'lib ketsalar, biz qo'yib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilish imkoniyatini qo'lga kiritgan bo'lasizlar. Xudo xohlasa buning bo'ylari 1.10, 1.15, 1.20 atrofida. Xudo xohlasa akalar, mana baho beraverasizlar, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Mana akalar, mana baho beraverasizlar. Xudo xohlasa dastlabkilarimiz bor, yetkazib beramiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Jonlaring sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Bugungi kun hammalaringga xayrli, barakatli bo'lsin. Mana akalar.